Jumboqning javobi quyidagicha. Samokatning dastlabki narxini biz aniq bilmaganligimiz sababli uni X orbital deb tasavvur qilamiz. Endi samokatning dastlabki narxi bu 100% deb hisoblanadi. Agar uni 50% ga oshiradigan bo'lsak, demak 150% bo'ladi. Qandaydir sonning 150% ni topishimiz uchun o'sha sonni 150 ga ko'paytirib 100 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 150 bo'lingan 100 x. Buni qisqartiradigan bo'lsak, 3/2x bo'ladi. Demak, 50% qimmatlashgandan keyin samokatning narxi 3/2x ga teng bo'lib qoldi. Shundan so'ng mana shu narx 25% ga arzonlashtirildi. 25% ga arzonlashtirildi degani mana shu mahsulotning narxi 75% o'zida mujassam bo'ldi. Ya'ni 75% narxi qoldi. Demak, 3/2x ni endi 75% ni topib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun shu 3/2x ni 75 ga ko'paytirib 100 ga bo'lamiz. 75/100 ni 25 ga qisqartirsak 3/4 bo'ladi. Ko'paytiradigan bo'lsak 9/8x bo'ladi. Navbatdagi samokatning narxi endi 9/8x ga teng bo'lib qoldi. Shundan keyin yana 20 orbitalga qimmatlashtirilgandan keyin 200 orbitalga teng bo'lib qoldi deyilyapti. Demak, 9/8 orbitalni yana 20 orbitalga qimmatlashgandan keyin 200 orbitalga teng bo'lib qoldi. Ushbu tenglamani yechamiz. Birinchi bo'lib 9/8x ni o'zini yozamiz, plus 20 ni tenglikning o'ng tomoniga o'tkazamiz. Minus qilib o'tkazgan paytimizda 200 dan 20 ni ayirsak 180 qoladi. Bu yerdan x ni topadigan bo'lsak, 160 ekanligi ko'rinib turibdi. Demak, samokatning dastlabki narxi 160 orbital bo'lgan. Yangi narxi esa hammaga ma'lum 200 orbital bo'ldi. Endi bizdan so'ralayotgan narsa samokatning dastlabki va yangi narxi orasidagi farq qanchaga teng? Demak, 200 dan 160 ni ayiradigan bo'lsak 40, masalaning to'g'ri javobi esa 40 orbitalga farq qiladi.